Bundan buyog'iga faqat yaxshilik. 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 Va qilgan ishlarimizga astag'firulloh. Astag'firulloh. Astag'firulloh deyishimiz kerak. Ramas, bu ishni shu balani o'zi qiladi. Qanday qilib? Ishni ishkali chiqib qolmasin tag'in. Men nima ham derdim? Men hozir. Uyaldi. Mayli. Uyaldi, yaxshi opa. Hech qisi yo'q. Qiz bo'ladi. Xo'sh, endi men o'g'lim bilan bir gaplashay. Uchrashuv kunini belgilaylik. Ko'rishsin. A? Gaplashsin. Bir-biriga ko'ngil qo'yishsin. Bir-biriga yoqsa, 3 kun ichida fotihasini qilib, ana to'y kunini ham belgilaymiz. Yana boshladingizmi oyi? Men sizga aytdim-ku. Yo'q, bormayman deb. O'zingiz chiqavering o'sha uchrashuvingizga. Hoy bola. Seni aqling bormi o'zi? O'ylab gapiryapsanmi? Men birovni ishontirib kelganman. Gapimdan qaytmayman. Hoy Tohir. Nima bo'lyapti o'zi senga? Aqling bormi? Onam ham o'sha xonadonga lafz qilib kelganlar. Tushunayapsanmi o'zi? Ha, tushundim. Lekin bir og'iz mendan so'radinglarmi? O'sha qiz bilan yashaydigan men-ku axir. U qizni bilmasam, ko'rmagan bo'lsam, darrov rozi bo'lib ketishim kerakmi? Qachongacha mendan so'ramasdan ish qilaverasizlar? Hammasi sen uchun deysizlar-da. Lekin biror marta men nima xohlashimni, meni bir og'iz fikrimni, nima istashimni qiziqmaysizlar. Meni jonimga tegdi hamma narsa. Hey, menga qara. Sen kim bo'lsan-ki, onam sendan so'rab ish qilsalar. Nima deyotganingni bilasanmi o'zi? Aka. Hey. Hoy. Men hali o'lganim yo'q. Tarigimda shunchalikki borsalaring, o'lganimdan keyin bilmadim. Nima bo'ladi? Bilmadim. Oyi. Aka, rad javobini berib yuboringlar. Men hech qanaqa uchrashuvga chiqmayman. Sog'misan o'zi? Yo kasalmisan? Aka? Yo boshqa yoqtirganing bormi? Gapir.
Shunaqa bo'lsa ayt, kim u? Gapir, kim? Yaxshi qizmish qilib. Nima bola? Juvonmi? Aka, qanaqa juvon? Men bitta qizni yaxshi ko'rardim. Hop. Maktabda. Maktabni bitirganimizdan keyin uni uzatib yuborishdi. Keyin aytolmay qolganman. Bori shu. Rostmi? Rostmi? Ha, rost. Hali shumidi darding? Hali sen ahmoq maktabdagi sevgini deb uylanmay yurganmiding? Bekorga oyim yuraklarini siqqaning qoldi. Tentak. Tohirjon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Bugun 12-chi, ya? Ijara pulini berasizmi yo? Hozir. Hozir beraman. Ijara pulini har oylik berayotganingizga men ham ishlatib qo'yapman. Bergan pulni esa barakasi o'chyapti. Xola, siz mana buni olib turavering. Ertaga qolganini beraman. Buni har oyda maydalab-maydalab bermasdan birotalasi bir yilga to'lab qo'ya qoling. Xola, mana. Bir yilligini ertaga to'lab qo'yaman. Bo'ladimi? Ha, unda haligi ijara shartnomasini bir yilga cho'za qolaylik. Xo'p, xola. Xo'p. Bir yilga cho'zamiz. Xo'p. Ha, aytganday. Hali opangiz kelgandi. Bo'ya kirayotganini ko'rgandim. Uyingizni o'z kaliti bilan ochdi-ya. Ha, bugun biznikiga mehmonga kelishlari kerak edi. Mayli, chiqinglar, xo'p. Shunaqamidi? Ha, mayli bo'lmasa. Kechirasiz, bir minut topa. Qay? Menmi? Ha, sizni. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizdan bittani so'ramoqchi edim. Ha, bemalol so'rayver, bolam. Shu mashinaning egasi sizga kim bo'ladi? Men mashinaning egasimi? Hech kim emas. Mana bu yerda ijarada turadi. Ha, qanchadan beri turadi? Bir oydan beri. Tinchlikmi? Ha, yo'q, bir tanishimga o'xshatib yubordim. Ha, odam odamga o'xshaydi-da. Ha. Kim bilan turibdilar? Ijarachimmi? Ha. Bir o'z turadi. Faqat onda sonda yoniga opasi kelib turadi. Ha. Nima so'rayapsan? Ha, aytdim-ku. Tanishimga o'xshatib yubordim. Mayli, rahmat. Ha. Mayli. Xudoyim. Shu yerda uxladimmi? Men bu yerda nima qilyapman? Kim olib keldi? Ha.
Men bu yerga qanday kelib qoldim, aka? Meni qutqaring, aka. Olib chiqing. Aka. Iltimos. Yordam bering, aka. Qutqara olmayman. Qo'limdan kelmaydi. Kalit yo'q-ku. To'g'rimi? Panjarani buza olmaymiz. Aka. Axir, aka. Meni bu yerga kim olib keldi? Qayerdan kelib qoldim, aka? Men tashlab ketganman seni. Siz tashladingiz? Axir nima uchun? Nega bunday qildingiz, aka? Seni davolanishing uchun shunday qildim. Aka, aka bu nima deganingiz? Men nima, bangi yo narkomanmanmi? Chiqaman. O'shalar bilan tengsan. Ulardan ham battarsan. Aka, bo'ldi qiling. Eshikni oching. Chiqaring meni. Men bugun sizni sevgan qizim bilan tanishtirmoqchi edim, aka. Xavotir olma. Qala tanishga ulguramiz. Aka, o'zi biz qayerdamiz? Biz bir tanishimiznikida mehmondamiz. U bilan qamoqda tanishganman. Xo'sh, mana suv. Aka, suv izi nima qilaman? Aka, meni chiqaring. Hozir kitoblar olib kelaman. O'qiysan, bardam bo'l. O'zingni qo'lga ol. Aka, hech bo'lmasa telefonimni bering. Telefoning menda. Xavotir olma. Aka. Aka, qayoqqa ketyapsiz? Chiqaring meni, aka. Aka, chiqaring. Aka, qornim och. Axir qamoqda ham ovqat berishadi-yu. Aka, bu nima qilganingiz? Aka, insofingiz bormi? Meni shu ahvolda tashlab ketyapsizmi, aka? Aka! Hech bo'lmasa bitta sigaret tashlab keting, aka. Aka! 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 Aka, siz meni yomon ko'rasiz. Aka, siz meni o'rnimga qamalganingiz uchun ko'ra olmayapsiz. Aka, sizni yomon ko'raman. Meni ko'ra olmayapsiz, aka. Siz yomon akasiz. Aka! Aka, oching! Mana bu materiallar urfdan chiqib bo'lgan. Bularni yangi kelinga berib bo'lmaydi. To'g'ri. Yaxshisi, Malikaxon, siz tiktirib kiya qoling, xo'pmi? Mana bundan yaxshi ko'ylak chiqadi. Mana bulardan yaxshi xalat chiqadi. Ana. O'zingiz xohlagancha tiktirib kiyavering. Men yangi kelinga yangi chiqqan materiallardan olaman-da. Ha, ertaga siz bilan bir bozorga borib, eng yaxshidan olamiz-da, a? Aylanay. Rahmat, oyijon. Lekin hali Tohirjon uchrashuvga ham chiqqanlari yo'q-ku. Hali qiz ularga yoqadimi? Yo'qmi? Yana yangi materiallaringiz ham eskirib qolmasin, oyijon. Ha, shuni ayting. Tohirjonga Shirina yoqsinda ish qilib. Menga bir ham ma'qul bo'ldiki. Ovozlari qo'ng'iroqday. O'zi qo'g'irchoqday. Hayinda qanaqa bo'lsa ham uylanadigan Tohirjon. Ularga yoqsin oldin, oyijon. Bu sizga yoqayotgan nechinchi qiz o'zi, oyijon? Hisobini ham unutib yubordik. Mayli, oyijon. Rahmat. Xo'p, bora qoling. Rahmat, oyijon. Rahmat. Hmm.
yenge kelin kelib, men hali pufsasiqqa chiqdim-a. Ko'ramiz hali. Mana senga eski mato, mana senga yenge kelin. Hali shularni kiyim qilib kiyadi deb o'ylasangiz, adashasiz oyjon. Bular ispolla tegam yaramaydi-ku. Nima gap? Tinchlikmi? Nimaga asabiylashyapsan? Oyingiz hamma o'zlardan qolgan materiallarni yig'ishtirib, uyga kiyim qilib kiyib yurasiz deb berdilar menga. Shunga sal dilim og'ridi. Uyga debdilar-ku. Har holda ko'chaga kiyasan demabdilar-ku. Ha ko'chaga kiyishingga yaqinda Turkiyadan nech talab qimmatbaho kiyimlar olib kelib berishdi. U nimaga shukr qilmaysan, ha? Nimaga nolurasan? Noshukurlik? Sizni deb to'rtta devor ichida o'tirgan bo'lsam. Malika, oxirgi payt seni umuman tanimay qolyapman. Sal yuragingni kengroq qilgin. Ey, qara. Shu qiliqlaring bilan, odatlaring bilan ko'nglingdan qolib ketyapsan. Yaxshilab eshitib ol. Hammasi kech bo'lmasdan o'zingni yig'ishtirib ol. Boshqa qaytarilmasin. Tushundingmi? Tushundingmi dedim? Tushundim. To'xta. Meni uydagilar majburlashyapti. Ustimga uylanmoqchimisiz? Men nima qilaman? Boshqa ilojim yo'qqa o'xshayapti. Bilardim bir kunmas bir kun shunaqa bo'lishini. Bo'ldi, kelishdik. Aha. Hop. O'zim qo'g'roq qoraman. Orqaga yurayotganimni ko'rmayapsizmi, kenayi? Sar ko'zga qarasangiz bo'lmaydimi? Orqada ko'zim yo'q-ku meni. Nimaga baqirasiz, turtvordingiz-ku, uzr so'rash o'rniga shuncha gapni gapirishingizni qarang. Nima? Qanaqa uzr? Senga o'xshagan ko'p ayollarni ko'rganman. Ko'zni mashina tagiga tashlaydi. Nomer o'tmagandan keyin sakrab turib uyiga ketadi. Men qara. Bir ikki so'm berib yuborgan. Qancha pul berish kerak milisiyaga aytmasligim uchun? Ha? Mayli. Menga qara. Xo'sh. Senga qancha pul kerak bo'lsa o'zim beraman, tushundingmi? Bu nima deganing? Bor. Qo'lingni tort. Qo'ymamini. Axir ayol kishi-ku. Yigit. Qahramon bugun kelib qoldimi? Mana. Yaxshi. Eslab qoldingmi? Ha, eslab qoldim. Mashinasi nomerini ham eslab qo'y. Ha, xo'p. Hali ko'rasan. Og'rimayaptimi? Muhimi yorilmabdi. Mana.
Yo'q, sizga rahmat. Hech qisi yo'q, o'tib ketadi. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Bo'pti. Men bora qolay. Rahmat. Millana tusha kunga. Hammasiga o'zim aybdorman. Hayotda mehr ko'rmagan bo'lganimga. Ozgina mehringizga erib, o'zimni yo'qotib qo'ydim. Alloh ayol kishini ojiza qilib yaratganiga yarasha. Ko'ngliga muhabbat bersa, aqlini ham ojiz qilib qo'yarkan. Kundoshlik azobi qanchalik yomon bo'lishini siz qayerdan ham bilardingiz? Er berish, jon berishdan ham og'irroq ekanligini mana men bilaman. Avvalgi erim jazmanlarni uygacha olib kelib, xizmatigacha qildirgan. O'shanda o'limimga ham rozi bo'lib ketardim. Meni kechir. O'zimga qolsa umuman uylanmasdim. Bunaqa bo'lishini bilmagandim. Uydagilarimga tushuntira olaman deb o'ylagandim. Lekin ular umuman gapimni ham eshitib o'tirishmadi. Ayniqsa akam. Unga so'zimni o'tkaza olmadim. Bu yoqda oyimni ham qaysarliklari tutib qoldi. Bu yoqda sen ham. Sanam, nima qildiysan? Hech kimga aytmaylik deb berkityapsan. To'g'ri. Men deb onangizni ranjitmang. Sen nima deyotganingni bilasanmi o'zi? Hozirgina o'zing aytayotganding-ku. Kundoshlik azobini bilasizmi deb aytayotganding-ku. Ko'zingizni kattaroq oching. Kim? Qaysi ona? Uylanmagan o'g'liga bolali o'zidan katta juvonni olib beradi. Sanam. Agar men ham onangizni o'rnida bo'lganimda bunga aslo rozi bo'lmasdim. Sanam. Biz kap-katta odamlarmiz. Buni tushunishimiz kerak. Onangizga aytsangiz faqat ularni ko'nglini sindirganingiz qoladi. Bu yoqda meni hayotimni ham sindirasiz. Qarindoshlarim oldida qanday qilib bosh ko'tarib yuraman? Unda men nima qilay? Bilmadim. Nima qildiysan axir? Shunday chorasiz holatga. Men senga va'da beraman. Men seni hech qachon tashlab ketmayman. O'zi erkak kishini hayotda ikkita o'yinchog'i bo'lar ekan. Bittasi o'z yuragi bo'lsa, ikkinchisi boshqa odamning his-tuyg'ulari.
Men senga va'da beraman. Sanam. Senda boshqasiga qayrilib ham qaramayman.